Assalomu alaykum, hurmatli treyderlar. Xudo xohlasa, bugundan rejimli standart, стабильный ishlashga счёт olganmiz. Xudo xohlasa, bugun 3 ta setup bo'ldi. Bitta результат larni ko'rsatib yuboring. Qarang, ko'ryapsizlar, unaqa ko'p setup qilmadik, uchta setup qildik. И uchta setupimiz o'zi, qaranglar, mana сегодняшний qo'yyapman, сегодня ni o'zini ko'ryapsizlar, yaxshilab qaranglar. То есть biza aytdik, bugun no farmda jonli savdo ham qilamiz, ideya ham berganmiz, hammasi Telegram kanalida turibdi, o'zinglar ko'rishinglar mumkin. Просто yorib yubordik. И sizlarga yana bitta narsa ko'rsataman. И kichkina счёт dan ham bitta ko'rsatib qo'yaylik, inshaalloh. Hozir. Ozgina sabr qilib turasizlar, ko'rsatib olaylik. То есть boya mana no farm o'zida ideya berilganda qanaqa uchini ko'rasizlar. Kichkina счёт dan ham, katta счёт dan ham qizig'i yo'q. Просто savdo qilamiz, kuzatib boringlar, Telegramga подписка bo'lib qolinglar, bizga ham obuna bo'lib qo'ysanglar. Inshaalloh, уже qanaqa полностью ishlab, qanaqa o'zinglar живой ko'rib borasizlar, xudo xohlasa, вообще bomba bo'ladi.